Nega meni bunday tuqqansiz, ona? Kim kelsa, qalbimni ochaveraman. Shuncha pand yesam ham dars bo'lmay yana. Borimni savob deb sochaveraman. Nega meni bunday tuqqansiz, ona? Bitta shirin so'zga erib ketaman. Suyushmas bo'lsamda qancha parvona. Qadrimni yerlardan terib ketaman. Bir og'iz so'z sabab qalbim tirnalar. O'z qadrin bilmagan noshud telbaman. Birovni ranjitsam, vijdon qiynalar. Soxta qalbliklarga yaxshi o'ljaman. Birovni ko'ngliga ozor bermadim. Lekin o'ylashmadi mening ko'nglimni. Ustimdan kulsa ham bir so'z demadi. Bekorga sarfladim yoshlik umrimni. Nega meni bunday tuqqansiz, ona? Shunchalar ham sodda bo'larmi inson? Eshitganim dashnom, g'iybatu ta'na. O'z o'zimdan nolib yurishim yomon. Ba'zan birin ketin navbat poylamay. Nega faqat menga kelar mashaqqat? Shuncha odamlardan mehrim ayamay, bir sizni unutib qo'yibman faqat.